Rossiya Federatsiyasidan olingan qarzdorliklarni undirish tizimi O'zbekiston уже orqali, banklar yokida MIB orqali amalga oshirilyapti deydigan masala ko'p kelyapti. Qanaqa tartibda amalga oshirilyapti, Sherzod aka? Просто так shunda o'zidan o'zi borib turib rost undirib yuborolmaydi, misol uchun, kartasidan yechib ololmaydi. Yevropada agar qarz bo'lib qolsangiz, oddiy shtrafga tushsangiz и ketib yuborsangiz, sizga o'sha xat jo'natadi ular: "Mana, og'ayni, qarzing bor, to'lab qo'y", deydi. "Agar to'lamasang, – deydi, – biz sanga viza bermaymiz qaytib". Rossiyadagi qarzing bor, to'lab qo'y degan xat kelsa agar, bu harakatlar noqonuniy, qonunga xilof hisoblanadi va bu harakatlarni ustidan bemalol shikoyat qilsa bo'ladi tegishli organlarga. Ko'pchilik nimaga o'rgangan? Bundoq uzun qog'oz bo'ladida, oxiriga tushib turib bitta галочка ni bosadi, "Assalomu alaykum" deb bosaveradi. Agar реально, misol uchun, qarzni to'lash imkoniyati bo'lmasa, qo'pol qilib aytganda, "Manda yo'q hech narsa, mana, otib tashla" deydiyu, o'shanaqa holat bo'lsa, o'shanda haqiqatda u невозвратный долг bo'lib qoladi, ya'ni qaytmaydigan qarz bo'lib qoladi. Shu bilan osilib turadi. Uni jinoiy javobgarlik yoki ma'muriy javobgarlik, yana qanaqadir javob, qo'shimcha javobgarliklar bo'lmaydi. Ozodlikdan mahrum qilish degan bir nimalari yo'q, to'g'rimi? Umuman bu narsani вообще o'ylamasin kim. Gap tarqatib turgan bo'lsa ham, gapirmasin. Золотая корона jo'natgan bo'lsa, jo'nataveradi u любой. U siz Ispaniyada bo'lsangiz ham, o'sha yerga ham jo'nataveradi, chunki o'zini ishini qilyapti. Olishidan oldin "Man qaytarmayman, короче, кидать qilaman золотая корона ni" deydigan fuqarolarimiz ham ko'p. O'sha fuqarolar mana bizni ko'rsa agar, sizlarga murojaat: aqlinglar yetsa, qarz olinglar.